Şirketi. Ve nime diyesen, Rommi'ydi bu nesli. Misal için, uyuz avtomatiske birinci katarda doğru koyu oladigan bolsa, ikincisiga hech narsani keragi yo'q. Voy. Bizga amirovdan shunday tashlanadi-da manega. Kuyga to'radi. Beton. Qarenta xomg'ich bilan bir xil tushadi bu narxi. Yo'q, xomg'ichdan farqi bo'ladi. Arzon tushadi desiz. Arzon tushadi. Arzon tushadi. Chu chu chu. Pax, pax deb PUBG o'yinidan ko'ra yaxshiroq bizneslar ham bor. Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Oybek Qosimov. Hozir Namangandaman. To'lanboy akaning ustidan oldiga keldim. Sizlar uchun do'stlar 1.5 ming dollar bilan boshlaydigan biznes, ya'ni o'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan gipsoblok. Ne o'tda yonganini ko'rganmi? Ve nima deysan, yonmaydi bu narsa. Mana ko'rsatib berishimiz mumkin. Bu narsa yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Nima bo'lmaydi? Mana. O'zi aka haqiqatdan ham to'g'risini aytganda buni yoqishim shart bo'lsa-yu, gipsoblok yonmaydi. Bu chunki gips bilan sement aralashgan. Suvda cho'kmaydi. Nima aytsiz, i suvda erib ham ketmaydi aslida, chunki ichida gips bilan sement qo'shilgan. Xomg'ichni olib suvga solsangiz, xomish yo'g'ib ketib, erib yo'g'ib ketadi, lekin gipsoblok yo'g'olmaydi. Chunki gipsoblokdan qurilgan uyingizni tashqarisini yaxshilab shtukaturka qilib turib, nima deydi, plitchni klay bilan qiladimi buni? Plitchni klay bilan qiladi. Plitchni klay bilan qiladi. Nimagaki mana biz o'zimiz ham qurilish qilyapmiz, mana o'zimiz ham mana shu nima g'ishlar bilan foydalanyapmiz. O'zimiz ustamiz, o'zimiz ham mana ko'rsanglar do'stlar qurilishlarni boshlab qo'yganmiz. Yana bitta narsa, bitta ikkita kommentariyada o'qib oldim, gipsoblok ketmaydi, gipsoblok yurmaydi deb. Voy do'stlar, qurilish 2000 yilda biz mana shu nimani ichida yuribmiz, mana shu bilib, ko'rib, o'zimiz ham qilyapmiz, uylarni qilyapmiz, boshqa qilyapmiz. Onamga o'zim uyqu beryapman mana shu g'ishdan. O'zimga qilganim uchun keyin o'sha narsani boshqalarga nima qilyapman, tavsiya qilyapman. O'zim tushungan, bilganim uchun. Ya'ni o'zi sinab ko'rgansiz. Ha, sinab ko'rgan. To'lanboy akami o'zlari yasaydi stanoylarni, to'g'risi. Biznesni o'zlari yasaydi. Menda juda ko'p odam kommentariy yozgandi. Gipsoblok biznesi ketmaydi, yurmaydi. Do'stlar, qurilish biznesi 2000 yil avval bo'lgan, bundan keyin ham qurilyapti. Bundan hozir Farg'ona City, Toshkent City, Moskva City, bir balo Citylar qurilyapti. Bundan keyin ham Citylar qurilgan. Buni Moskvaga, Rossiyada yurganlar yana yaxshi bilishadi, qurilish to'xtamaydi. Bundan keyin buni bu biznesni boshlaganingizdan keyin sotishni bilish kerak. Zo'r sotishni o'rganib olish uchun nima qilish kerak? Buni uchun mana bu nomerga murojaat qilsangiz, Oybek Qosimovni biznes boshlash kursi bor. Mana shu biznes boshlash kursida biz qanday qilib shu biznesga investitsiya kiritib, uni rivojlantirishni o'rgatamiz. Hozirda bu biznesni stanoyda olib ketish uchun sizlarga tushuntirib beramiz. To'lanboy aka, stanoyingiz nech pul va nima komplektlarda bor? Mana stanoylarimiz, mana ko'rganingizdek videoda kompressor, mikser, pulizator, mana loy bochkamiz bor. Mashinalar bilan 1000 dollar turadi komplekt. Komplektda 3ta qolib. 3ta qolib, mana tumbamiz bor, latogimiz bor. Hamma qulayliklari bor-da uning ichida. Kimlardir nima qilsa mana 900 dollar. Mana sal yengillatilgan. Ozorroq variant nima? Ozorroq variant. Ya'ni narigisini aravachada yetalaydiganini mana. Bir o'zim ham bir ko'rsatib beray do'stlar. Ya'ni bu varianti bor ekan, mana. Bochkani endi jichcha aralashtirish uchun teparoq podium qo'yib olasizlar. Mishalka aralashtirishga keyin lopatkani solishga qiyra bo'ladi. Lekin buni to'kish uslubi oson bo'lganligi uchun bu bilan 1000 dollar ekan. Yo'q, bizga arzonroq kerak. Biz o'zimiz baquvvat, biz kachok biz. Menga o'xshagan qonlar yo'q bo'lsa, mana bochkasi bilan bo'ladigan bo'lsa, bunisi 900 dollar deyapti, to'g'rimi? Ha. Xo'p, O'zbekiston ichida dastavkasi bor. O'zbekiston bo'ylab Qirg'iziston, Qozog'istonga ham o'sha kelishilgan holatda. Kelishilgan holatda dastavka qilib berasiz. Dastavka qilib beramiz. Do'stlar, O'zbekiston bo'yicha O'zbekiston любой chegarasiga dastavkani qilib berishadigan bepulga, пожалуйста, mashalloh, вообще zo'rur. Endi Qirg'iziston, Qozog'iston yoki Tojikistonga uni menimcha kelishishadi. O'zlarining kelishilgan holda qilsalar ham bo'ladi. Xo'p, aka, sizning stanoyingiz mana 900 dollar ekan. Men 1.5 ming dollar dedim biznesga, ya'ni taxminan 600 dollar, 500 dollar mana o'zimiz shogirdlarim bilan biznes bilan shug'ullanishyapti. Hozirgi paytda o'zimiz shogirdlarim ham oyiga 1000 dollar daromadga ham chiqishgan, to'g'risini aytib beray, shu biznes to'zida.
Yani nima ge 1000 dolar ketadi dostlar 500 dolar bu seriyoga sement nima gipsga ketadi mana bunaqa gel ketadi bu gelni olib kelib qo'yinglar bu ham qo'shib beriladimi yo ko'rsatganimi alohida buni alohida kelishilgan holda kelishilgan holda kelishilgan holatda mana gel sizlarning o'sha penani chiqaradigan gelini ham qo'shiladi va xullas klientlarga sharoit qilib beriladi nima sharoit bo'lsa tushunmagan joyi bo'lsa keyinchalik ham biz apparat sotdik-ku bo'ldi endi biz pulimizni oldik foydani qildik ketdik emas keyinchalik ham aloqada bo'lib kerak bo'lsa klientlari berib g'ishga qandaydir muomala qilib yordamlar tavsiyalar ko'rsatib maslahatlar berib turlar endi menimcha buni buzilgan joyi yo'q bo'lsa kerak-a yo'q bu buzilishi odamning o'zidan birorta texnika minsangiz ham qandaydir taramay minsangiz buziladi hamma narsani ham mehr bilan qarab mehr bo'lsa bo'laveradi hammasi ham xo'p 900 dollarga dastavkani qilib berar ekansiz dastavkani qilib beraman gipsda nimasi smesi o'rgatish bularchi o'rgatish nimalari hammasi jarayon nimasida dagovorda borib qo'yib o'rnatib ko'rsatib quyib ko'rsatib manaqa bo'ladi narsalarini holatda ko'rsatiladi ashyo ya'ni dastavka siz qilasiz Orijon aka olib borib o'rnatib o'rgatib qaysi holatda qanaqa quyiladi ishlaydigan odamlarni to'liq o'rgatib o'sha ikkita qolipda chiqquncha meni bo'ynimda bo'ladi hammasini o'rgatib kelaman ho'p do'stlar Orifjon akam telefonga javob beradilar Orifjon aka bilan gaplashasizlar o'sha dastavkasini o'rgatishini qanday qilib seriya qo'shilishini nechi foiz qo'shilishini hammasini Orifjon aka o'rgatib beradi telefonda men gaplashaman buni kim yasagan buni buni To'lanboy usta mana To'lanboy aka o'zi yasagan endi baribir bir kishini nimasida bo'lmaydiyu ikki kishi uch kishi bo'lishi kerak bir kishi mahsulotni yetkazib beradigan bir kishi o'sha nimasiga javob beradi qancha muddatdan beri yasayapsizlar aka siz bo'lmasa 5-6 yil 5-6 yil bo'ldi buni yasayotganiga o'zi kirganimizga shu sohaga kirganimizga mikrofonni ovozicha qattiqroq bo'lgandir o'zi monitorda turgan bir metan balonlar hammasi qayerga ketyapti deb o'ylasa hammasi shular kelayotgan ekanda aka bu metan balonlar mana shular nimasi metan balon demak o'zi bu metan balondan qilingandan keyin manimcha bu ancha muncha chirimasa kerak bu biznesni chiritib yuborsa kerak lekin bu chirimasa kerak zo'r dastavka bor do'stlar pul endi qilib ketsam maylimi aha endi odamlarni zakaziga qarab turib menga manaqa qolib kerak misol uchun sharnirli qilib berasan desa zamonli qilib berasan desa arava qo'shib berishimiz mumkin kelishilgan holatda g'isht toshiydigan aravasigacha qilib qolipni yuradigan ham qilib berolasizlarmi rels peyslarni qilib poyez yo'li qilib qilib beraveramiz buni kelishilgan holatda narxi kelishilgan holatda bo'ladi haligi ruslarda bitta gap bor do'stlar любой ваш каприз за ваши деньги deydi o'zbek tiliga перевод qilsangiz любой injiqligingizni ko'taramiz sizni pulingizga bo'ldimi zo'r mashalloh do'stlar endi bitta bag'iga qo'shimcha o'zim qilib ketaman biznes bo'ladimi bo'lmaydimi yurayotganlarga shogirdlarim shu biznes bilan shug'ullanishyapti shogirdlarim 1000 dollarga daromad qilishyapti shogirdlarim eng qizig'i bor bular gipsa blokda qolganlarga nisbatan qimmat ham sotishadi hamma o'sha paytda 6000 7000 sotishsa ular 8000 9000 sotishadi nimani evaziga 9000 sotishadi buni endi biznes boshlab kursimizga kirsangiz o'sha yerda o'rgatib ketamiz ya'ni biz sizni mana оборудование desangiz stanoylar ham bor bunga manimcha 220 volt xolos a boshqa katta kuchlanish kerak emas 220 bilan ishlayveradi 220 bilan ishlaydigan joyiga bitta uy boshlanishiga hovli joyingiz bo'lsa 5-6 sotik 5-6 sotikdan ham boshlashingiz mumkin keyin zakaz ko'paygan sari уже kengaytirib olaverasiz narsani endi gipsa bloyni sotish klientga yetkazib borish klientni orini gaplashish klient bilan qanday qilib muomala qilish buning uchun jicha ilm olsangiz ilmingiz bo'lsa yana ham yaxshi ilmingiz bo'lmasa biz sizga ilmga ham ham biznesni boshlashga ham ham ilm berib turib biznes yurgizishga ham o'rgatamiz rahmat bolalikka e'tibor ber dedim hozir ashi bola 3 yildan o'tdida mashiq ishini o'zim maslahat berib o'zim padeshka qilib yurib bir oyda olib keldim buni ham quyish ekanda 10 kelgan odam har xil qilib quyib tashlayaptida nimadan yo'q mana moni mana moni mana moni moni borku moni maniga rastvor kirib qoladi tozalamaydida kuvoldi bilan urib urib yo'q mani nimada tozalaydida shpatlda tozalaydi tozalatib o'shanda
Biz qaysi biri yaxshi? Mana u tekizimi yo'q, mana. Labirda hammasini o'zini o'ndi bor-da, misol mana u bir-biriga kirib qoladigan. Buni tekizaman. Ha. Mana oddiy. Bu narsani misol uchun o'zi avtomatikka birinchi qatorni to'g'ri qo'yib oladigan bo'lsa, ikkinchisiga hech narsani kerak yo'q, ashu o'zi olib chiqib ketadi o'zi. Yo'q, bo'lsa qaysi biri siz qaysini maqsadingiz? Mana uni mo'ngga baqalmaydi. Beyda, mana uni sal bundayroq usta bo'lsam, nima qilar? Urib ketaveraman mana uni. Mana uni endi gradus bilan nimaga? Endi usta kuchli bo'lishi kerak. Ko'zini ketaveradi. Buni birinchi qatorni nimaga qo'yib olsa, Nuruvinga qo'yib olsa ketaveradi. Siz o'zini o'sha bizda ketaveradi. Mana yosh bolalarning legosiga o'xshar ekan. Ha, legoda. Lego. Bu lego qolplarimiz, laptop qolplarimiz oxirida sizma qo'yishdi. Mapalapkasini qilib, armirovkani qilib, taxta qotiriladigan joyda o'rniga ana mana yerda g'ishimiz bor. Mana shu ichiga oxirgi qatorga uriladi-da. Oxirgi qatorga urilgandan keyin voy. Bizga armirovkani shunday tashlanadi-da maniga. Kuyib ketaveradi. Betonda. Turaveradi shunday. Nimacha uni nimasini qolipini ichi alohida qilib berasizmi? Ha, komplekt ichida qo'shib beriladi. 3 ta qolip ichida komplekt qo'shilib beriladi. Mana lekin mana Lego nimamiz? Listimiz alohida. Alohida. O'zini narxi sizga juda qo'shiladi. Mana bukilganini, stanovda bukilganini hisobiga hozir alohida nimasi qo'shiladi. Stanovda xizmati. Yo'lda bir narsa bo'lsa garantiya beraman. Yo'q, hamma narsasiga o'zimiz javob beraman. Mana g'ishimiz burchakli kolonnalarga, serdechniklarga ishlaydigan nima? Mana misol uchun mana holatdan chiqadi. Ha, mana shundan chiqadi. Eshik derazani yoniga serdechnik qiladi. Ha, o'sha joyga urib-urib ketaveradi-da. O'sha armirovkaning orasiga betonni quyadi. Burchakdagi kolonnaga ham shuni qo'yadi. Taxta qotirib, nima hech qanaqa taxta-paxta qotirishni kerak yo'q bo'ladi. Sisma poyezd o'sha tomgacha chiqib boradi, mana latokka oldiga. Oz qarenta xomg'ish bilan bir xil tushadi, bu narxi. Yo'q, xomg'ishdan farqi bo'ladi. Arzon tushadi. Arzon tushadi. Arzon tushadi. Arzon tushadi. Arzon tushadi, ham tez ko'tariladi, ham sifatli bo'ladi. Vaqtini. Mana hozir siz xomg'ishdan farqini aytib bering, deyapsiz endi menga nima qilganda. Bu xomg'ishni arqa tashlang. Bitta g'ishni. Arqa tashlangda buni tashlang. Bu kerak bo'lsa o'zimiz kuzatdik. Bir oy, 2 oy turaveradi arqda, erib ketmaydi. Ha, xomg'ish shunday tashlasangiz 15 minut oshib borsa 20 minutda xomg'ish topa olmaysiz. Keyin xomg'ishda misol uchun xomg'ishda 20 ta g'ishni misol uchun teng keladigan bo'lsa, o'rguncha bo'lgan mehnat vaqti bunda qo'yasiz. Buni loy suv oqil, tomonli loy qil, suv oqil degan narsa bo'lmaydi. Buni kafilnikilik bilan urgandan keyin, ustidan yana kafilnikilikni berib, rodbon kerakli narsalarni. Qum suv ham kerak. Qum suv ham. Fasadni ichiga kerak. Ichiga kerak emas. Stagalovkan, stagalov. Rodbon bilan tortib, chistovoy ish qilib ketaveradi. Oboy qilinadimi, jitkaboy qilinadimi? Faqat mayakka o'shini to'g'rilab yaxshi urib olinsa bu. Hozirda beyda mana shu o'zimizning qishloqda keyin yana bitta yangilik. Tom shu bizda endi hamma joyda har xil gapiriladi. Lombos. Lombos deydi, kimdir yana nimadir. Bizda tom shu deydi mana shu Quvay Uchqo'rg'on territoriyasida. Hozir shu gipsdan shu qilishyapti. Ham yengil, ham issiq bo'ladi. Tom shu o'rniga. Tom shu o'rniga loy shu qilish o'rniga. Tomgali loy bosishadi o'sha. Xuddi mana shu g'ishni rastvorini qilib turib faqat unga maridagi, ha, tepaga, patoloy tepasiga jicha nimasini ko'proq qo'shib turib quyishyapti. Hozir mana fibrovalakna degan narsa bor. Fibrovalakna. Fibrovalakna qopda bo'ladi, ammo uni topsa bo'ladi u narsani, kerak bo'lsa top nima qilamiz? Fibrovalaknani qo'shib, xuddi hali somon qo'shgan singari bo'lib qoladi-da. O'sha tomni kvadratini hisoblab turib, o'zimiz aytamiz, misol uchun qancha qo'shasan. O'sha tomga chekkasiga qirg'og'iga apalapkani qilib shu quyib bersa 20 minutda haligi joyida qotib bo'ladi. Keyin bu narsada tomga chiqmaydi, boshqa bir uni ziyoni yo'q. Utepleniye bo'ladi bu.
Şuma izlesek o şekilde nerede bulardı? Hava kirmeydi. Topunu iştirmeydi. Bilseyler büyül, öte soğuk oldu da. Sahleydi. Soğuktan sahleydi. Belki bir de üç getir hane gem. O da plitanı yok bu şeyden. Yani bir de tamamı var bunu. Bunu, misal için adı Töplü Poğul başka narsalar çıkıp gitti. Rasikyanı kalıp hananı içi gel. Çırayla, ben şey, dıştı razmeri de kuyup durup. Bu şey fibra valakına falan koşup kuyup durup. Tek hananı bir vagenden kegin. Üstü gel. Misal için laminant listler bana. Fol. Şimdi yaptırıp taşıp koysanız. Odanlar hali yaltıra falga taşı şey yaptı falga. Başkadan. Eğer bana şimdi taşlanırken bu sefer. Umumdan pasta çıkanam çıkmaydı, zahram çıkmaydı. Video şimdi oturken de. Dostlar, bloggerlik işi unchalik oson emas. Bitta videoda qilish uchun 40 ta kadr qilyapmiz. 40-chi kadr yana metanni yoqib ko'rishmoqchi bular. Ko'ryapsizlarmi? Portlamaydi deyishdi, lekin men ham duxun yomon edi. Bomba deyishmaydi do'stlar. 40 ta metan gaz balonlarni yoqib turib, biznes qilishyapti, qandastaroqda yashashyapti. Hozir ichkariga kirib, sizlarga ko'rsataman. Ya'ni do'stlar, kuniga 2 ta odam ishlatib, kuniga 800 ming so'm daromad topadigan biznes 900 dollarga stanoy olib, do'stlar, penablog ishlab chiqarish biznesi. Komplektida 3 ta qolib, yangi kompressor, mikser, flüzator, rastor, bochka peni generatorlari bilan sizlarga 900 dollarga stanoy sotilyapti. Hatto idish yuvadigan yer qo'shilgan mahsulotini ham sizlarga sotib berishadi. Mana bunda 4 ta balonli bochkasi bilan 1000 dollarga yasab berishyapti do'stlar. Biz Namangan viloyati 3 qo'rg'on tumanidamiz. Aparatlarda kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi telefon nomeriga aloqa qilib ko'ringlar. Ko'rilyapmi? Bu salkam 18-chi kadr bo'lyapti. 18 mi? Yana qaytib ko'raverasiz. Zo'r bo'ldi. Bo'ldi, kim tanigan bo'lsa shu blogerda atmetga qo'yamiz.